Assalomu alaykum aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Sizlarga muborak bo'lsin deyman. O'tib ketgan bo'lsa ham Qurbon hayiti barchamizga muborak bo'lsin. Shu munosabat bilan men ikkita yangi she'r yozgan edim. Sizlarga shu she'rlarimni qo'ldan kelgancha qo'shiq qilib aytib bermoqchiman. Buni sallohasi o'zingdan ketma degan she'r. Shuni qo'limdan kelgancha sizlarga qo'shiq qilib aytib bermoqchiman. O'zinglar bir eshitib xulosa chiqarasizlar degan umiddaman. Pul topdim deb o'zingdan ketma, o'tgan kuning aslo unutma. Pul topdim deb o'zingdan ketma, o'tgan kuning aslo unutma. Notanishdan sen mehr kutma, omad kelsa o'zingdan ketma. Notanishdan sen mehr kutma, omad kelsa o'zingdan ketma. Pulim bor deb ko'kraging kerma, bilib bilmay buyrug'ing berma. So'ngra keyin pushaymon bo'lma. Ey odam zot o'zingdan ketma. So'ngra keyin pushaymon bo'lma. Ey odam zot o'zingdan ketma. Takabburlik qilma birovga, boylik berar senga sinovga. Takabburlik qilma birovga, boylik berar senga sinovga. So'ng topganing qo'yma garovga, pul topdim deb o'zingdan ketma. So'ng topganing qo'yma garovga, pul topdim deb o'zingdan ketma. Bu pul bilan bitmas ishimiz, bu hayotda bo'lur sovuq qishimiz. Bu pul bilan bitmas barcha ish, bu hayotda bo'lur sovuq qish. Yemoq bo'lsang kerak o'tkir tish, kelsa omad o'zingdan ketma. Yemoq bo'lsang kerak o'tkir tish, omad kelsa o'zingdan ketma. Birdek o'tmas kuning o'ylama, katta ketib obdon so'ylama. Birdek o'tmas kuning o'ylama, katta ketib obdon so'ylama. Boy bo'lay deb o'zing qiynama, ey birodar o'zingdan ketma. Boy bo'lay deb o'zing qiynama, ey birodar o'zingdan ketma. Ey birodar o'zingdan ketma. E'tiboringlar uchun rahmat. Mo'min Umurzoq
2025-yil 6-oy 6-chislida yozildi bu she'r. Endi sizlarga Kechirjon bolam degan bir she'rimni qo'shiq qilib aytib bermoqchiman. Shuni ham eshitib bir xulosa chiqarasizlar degan umiddaman. Yoshim o'tib men qarib qolasam, mehnat qilib mehnatdan tolisam. Yoshim o'tib men qarib qolasam, mehnat qilib mehnatdan tolisam. Seni qiynab tashvishga solsam, men otangni kechirjon bolam. Seni qiynab tashvishga solsam, men otangni kechirjon bolam. Injiq bo'lib joningga tegsam, bilib bilmay gapirsam netsam. Tez og'rib hushimdan ketsam, qari otang kechirjon bolam. Tez og'rib hushimdan ketsam, qari otang kechirjon bolam. Ust boshimni bulg'alasa loy, qo'l qaltirab to'kib qo'ysam choy. Ust boshimni bulg'alasa loy, qo'l qaltirab to'kib qo'ysam choy. Yuzlarimda qolmasa chiroy, men otangni kechirjon bolam. Yuzlarimda qolmasa chiroy, men otangni kechirjon bolam. Goh ba'zida ko'p gapirsam, yolg'iz qolib nogoh baqirsam. Ko'rgim kelib goho chaqirsam, injiq otang kechirjon bolam. Ko'rgim kelib goho chaqirsam, injiq otang kechirjon bolam. Yosh boladek ko'p yig'lasam, yolg'iz bo'lib bag'ring tig'lasam. Chaqirganing goh eshitmasam, men otangni kechirjon bolam. Chaqirsang gar eshitmasam, men otangni kechirjon bolam. Kunim senga qolmasin deyman, nima bersang men shuni yeyman. O'g'lim menga qo'y so'y demayman, qari otang kechirjon bolam. O'g'lim senga qo'y so'y demayman, qani otang kechirjon bolam. Tez meni ko'rib tursang bas, bu sog'ligim so'rab tursang bas. Gaplashaylik o'tir bir nafas, keksa otang kechirjon bolam. Gaplashaylik o'tir bir nafas, keksa otang kechirjon bolam.
Nasihatim quloqqa olgin. O'zgalarga sen nazar solgin. Yaxshilarni ortidan borgin. Men otangni kechirjon bolam. Yaxshilarni ortidan borgin. Men otangni kechirjon bolam. G'animatdir bu jon ham bolam. Chiroylidir bu yorug' olam. G'animatdir bu jon ham bolam. Chiroylidir bu yorug' olam. O'lsam agar qilma dod alam. Meni sho'rlikni kechirjon bolam. O'lsam agar qilma dod alam. Meni sho'rlikni kechirjon bolam. Meni sho'rlikni kechirjon bolam. E'tiboringlar uchun rahmat. Mo'min Umurzoq 2025-yil 6-oy 7-yilda yozildi bu she'r. Sizlar bilan endi xayrlashaman. Sog' salomat bo'linglar. Xonadoningizda fayz baraka, quvonch shodliklar aramasin. Hamisha sog'lik salomatchilik tilayman. Sizlarga meni qo'llab-quvvatlab, like bosib, podpiska tashlaganlarni niyat maqsadlariga yetsin. Hamisha sog' salomat bo'lsin. Nimaki orzu niyatlari bo'lsa, orzu niyatlariga yetsin. Yana qayta video profillarim orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' salomat bo'linglar aziz vatandoshlarim.